Короче. Gapir. Hello, Mr. Eric, I am. O'zbekcha gapir, ho'kiz. Gapir ko'mir. Erik aka, Barselonaga o'zbek futbolchisini qo'shish haqida Xaviga topshiriq bergan ekan. Shu bo'yicha telefon qilyapti ekan, ko'tarmayapsiz ekan. Bo'ldi, Xaviga yetkazsin. Bo'ldi, xo'p bo'ldi. Qayerdasan? Men ko'chada bilet sotyapman. Nimaga? O'zingiz aytdingiz-ku, bir tiyin Bo'ldi, ham bermang. O'chir, Xaviga qilyapti. Alo. Corpora nome Tosten Montero, tezimena por favor. Latta, o'zbekcha gapir, o'zi Anjandan bu. Anjan, o'zimiz Anjanlik. O'zidan bor, bormi Anjandan? O'zimizdan, borib olib o'zidan ispan yoqyapti. Gapir. Erga ashna qilmaylik, mana ispanlarni oldi odam hijolat bo'lib qolyapti-da. Gapir, darsdaman, gapir tezroq. Ammo Barselonaga O'zbekistondan futbolchi jo'nataman degandingiz-u. Yo'q-u. To'xta, oz. Esdan chiqibdi. Bormi? Bormi futbolga qiziqadiganlar? Kim? Keling. Qarsak bo'lsin, keling. Ha, to'xtab tur, gapirmay tur. Qiziqadimi o'zi, bu futbolistga ham o'xshamayapti bu. Ichib olgan. Keling. Bormi futboldan xabaringiz bormi? Bo'ldi, bor futbolist. Bo'ldi, ati nima ekan? Nima atis? Azamat? Azamat Shevchenko. Ati. Bo'ldi, yashi nechida ekan, yashi? Necha yosh? 38. 38. 18 yosh. Bashara 38 o'ma. Yana nima? Qaysi klubda o'ynaydi? Qaysi klub? Tungi klub hech so'ramayapti. Futbol klub. Qaysi klub? CSKA. CSKA? CSKA United. CSKA United. Bo'ldi, hali sezonda nechta gol urgan ekan? Nechta urgan o'tgan sezon? Urmaganman, ushlab turibman gollarimni sizlarga deyapti. Sizlarda urib berar ekan. Bo'ldi, hali Izborniyda ham o'ynaganmilar? Hozir chiqing. Chiqing qarsicha. O'ynaganmisiz? Turing, o'tiring. Turing. To'p beringlar. Matga turing. O'rnini topolmayapti u futbolist bas shekilli. Xullas. Alo, Eri. Va itingga otasan unaqa qilib, bor olib kel. Ho'kiz. Kimsan sen? Shu o'yinlarda to'p olib kelib berib turaman, bo'lbo'y. Bo'lbo'y? Ammo yurishing playboy bo'lib yotibdi-yu. Tur yo'qol, muncha turibsan, playboymisan sen, bor. Qarang. To'xtab tur, Xavi, hozir. Menga qara. Hozir Barselonada o'ynashingiz mumkin, tushunyapsizmi? Turing. Menga qarang. Hozir bitta fint qilasiz. Ko'ryapsiz? Ko'ryapsiz? Aha. Qani? Hozir termada o'ynaganmi? Alo, Eri. O'ynagan ekan. O'ynagan ekan termada. Boravering. O'ynagan ekan. Bilindi. Bo'ldi, hozircha nimasini kelishib olamiz-da. Bo'ldi, bo'ldi. Oilaviy masalalarini. Aha, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, Eri aka, men chiqaman yana. Bola. Ma keling. Bo'pti. Bo'pti aka. Qaysi komanda? Realmi, Barsami? Real, to'rni olib qo'ying. Salomat bo'ling. Xullas kalom, bugungi mavzu hammaga tushunarli bo'ldi. Keyingi darsda so'rab olaman. Keyingi darsda ham mana uyida, buyida deganda aytib qo'yay. Aytib qo'yay. Shu mo'yloviga burruchi ko'rsatadigan qilib qo'yaman. Beraverasizlar keyin. Beraverasizlar. Asabga tegmanglar. Xullas, men shu joyda darsni tugataman. Sizlar bilan fizika fanlari doktori kamina Erik Haydar Haydarovich bo'ldi.